Assalomu alaykum, efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining kun dayjesti. Toshkent shahrida sportning voleybol turi bo'yicha Ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i kubogi musobaqasi o'tkazildi. Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining fuqarolar murojaatlarini o'rganishga qaratilgan navbatdagi qabuli bo'lib o'tdi. Farg'ona viloyatida Obod va Fayzli mahalla yurt ko'rki shiori ostida umumxalq xayriya hashari o'tkazildi. Namangan viloyatida yoshlar murojaatlari tinglandi. Xorazm viloyatida ayol uchun haftalik doirasida bir qator tadbirlar tashkil etildi. Samarqand viloyatida konga ishga joylashtirishni va'da qilib, fuqarodan 2000 AQSh dollarini talab qilgan 2 nafar shaxs qo'lga olindi. Ushbu xabarlarning to'liq tafsiloti va boshqa yangiliklar bilan Ichki ishlar vazirligining Telegram ijtimoiy tarmoqdagi rasmiy sahifasi orqali yaqindan tanishishingiz mumkin. Salomat bo'ling.